Mana 5000 talik inkubatorimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, biz egasiga jo'natish arafasidamiz. Orqasida yana bitta bor, u ham tayyor bo'lyapti. Kimga kerak bo'lsa. Hozir mana yaqin ko'rsatadigan bo'lsam. Mana bu yaxshi. Mana shuni XM18 dan qo'yilgan. Mana hozir tushuntirish uchun yarmini yashik qo'yib qo'yganmiz. Yashik qo'yib o'rni jo'natadigan holatda edik. Hozir yashiklarni olib tashlab, o'rniga mana buni qo'yib tushuntirish uchun tuxum kletkalarni ham qo'ydim mana. Mana har bir etajga 6 tadan tushadi mana har bir etajga. 6 tadan 10 ta qator 60 ta. Xo'sh, mana bu yerda 2 ta, bu yoqda 2 ta, bu yoqda 2 ta. 3 tadan mana. Hali odamlarni tuxumlarini uslugiga ochib bermoqchi bo'lsangiz ham bemalol bo'laveradi. Xohlagan kuningiz tuxum olib, xohlagan kuningiz tuxum, har kuni tuxum olib, har kuni tuxum qo'yib qo'ysangiz bo'laveradi, ustma-ust qilib. Tagida ham joy katta, bemalol yashiqlarni qo'yib, yashiq tagida ham ochirsangiz bo'laveradi o'zida. Endi uni maslahat bermaymiz. Majbur bo'lsangiz, o'zingiznikimi boshqami, majbur bo'lganda qo'ysangiz bo'ladi tagiga. Aslida bunaqa katta inkubatorga alohida raddom olgan yaxshi. Mana yashig'i поплавочный bor suv idishiga отдельный tashqaridan suv kirib turadi постоянно. Mana yangilik bo'lgan suvni bug'lab berib turadi. Bug' tutunga o'xshab bug' chiqib turadi bunda. Anaqa tent qo'yilmagan, tent rasxodi katta bo'lgan, 500 vatli bo'lgan. Suv qurib qolsa, mabodo suv tugab qolsa, polni ichini isitib yuborib, ochayotgan cho'jalarni ham o'ldirib qo'yapti. Ko'pincha bu juda xavfsiz, suv tugab qolsa ham o'zi o'chib qoladi, ishlamay qoladi. Suv tugasa yana parlanaveradi. Namlik ko'tarishi ham juda tez. 24 voltga ishlaydi. 12 voltdan to 24 voltga qadar ishlaydi, blokdan ishlaydi. Umuman tok ko'p yemaydi bu. Mana yashiqlari raddom ochiradigan kunlari, masalan, kichikroq yashiq mana. Ochadigan kuni mana shu yashiqqa olib qo'yib, bemalol ochirilaveradi. O'zida ham polni ochirsa bo'laveradi. Yoki uslugiga ochiradigan bo'lsa, yashiqlar kerak emas. Boshqa alohida raddom olgan yaxshi, yoki bo'lmasa tagida ochirsa bo'ladi. Mana tagi kattagina joyi bor. Bunaqa yashiqdan 6 ta sig'adi tagiga.